Kinofoto fono hujjatlari markaziy davlat arxivida 2-chi jahon urushiga tegishli minglab suratlar va hujjatlar saqlanmoqda. Kichik formatdagi sarg'ayib ketgan rasmlarga boqib, o'tmishga qaytgandek, o'sha davr nafasini his qilgandek bo'lasiz go'yo. Arxiv xodimlarining aytishicha, yurtimiz tarixi ajdodlarimizning urush yillarida ko'rsatgan jasoratidan hikoya qiluvchi nodir manbalar yillar mobaynida to'planib, ba'zilari qayta tiklangan. Muxbirimiz Ilobar Mirsoatova markaziy davlat arxivida saqlanayotgan noyob hujjatlar bilan tanishdi. Ochig'i ushbu tasvirlar qo'limga tushgach, o'zbek farzandi ekanligimdan g'ururlanib, balandparvoz so'zlarni yozgim keldi. Ammo filmlarni sinchiklab oxirigacha ko'rib bo'lgach esa fikrimdan qaytdim. Negaki siz ham hozir ko'rib turgan bu noyob hujjatlarga ortiqcha so'zlarning keragi yo'q. Sujetlarda tasvirlangan insonlar haqiqiy vatanparvar, samimiy, urushning birinchi kunlaridan boshlab, kiyim-kechagidan tortib, g'amlab qo'ygan don-dunigacha, bor budini jangchilar uchun safarbar qilgan ota-bobolarimizdir. Kadrlar ham montaj qilinmagan, voqealar qanday bo'lsa, shunday gacha tasvirga olingan. E'tiborlisi o'zbek xalqi urush yillarida 200 ming nafardan ortiq voyaga yetmagan, ota-onasiz qolgan turli millat farzandlarini qaramog'iga oldi. Siz hozir aktrisa Lutfxonim Sarimsoqova ikki nafar qiz bolani qabul qilib olayotgan tasvirlarni ko'rib turibsiz. Temirchi Shomahmudovlar oilasining ko'rsatgan jasorati esa hali ham hammamizning yodimizda. May xotira va qadrlash kuni munosabati bilan kino fotofono hujjatlari markaziy davlat arxivi maxsus challenge o'tkazishni rejalashtirmoqda. Uning shartlari esa juda oson. 2-chi jahon urushiga tegishli fotosurat yoki uyingizda bo'lgan video, qisqacha videoni olib, Instagram o'z ijtimoiy tarmog'ingizga joylaysiz hamda kino fotofono usni adminga qilgan holda joylab borasiz. Hamda uyingizda urushda qatnashgan boboingiz yoki buyingiz bo'lsa hamda front ortida xizmat qilganlar bo'lsa ham ular bilan suratga tushgan holatda hamda ulardan qisqachagina urush haqida o'zlarini, fikrlarini bilib, urushni oqibatlarini intervyu sifatida olib hamda ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirsangiz bo'ladi hamda bizning challenge'da ishtirok etib g'olib bo'lishingiz ham mumkin. 2-chi jahon urushida jasorat ko'rsatgan, olovli jang maydonlarida o'z yurtining tinchligi va ozodligi, oilasi, farzandlarining xotirjamligi uchun kurashgan ota-bobolarimizning xotirasini yodga olish, faxriylarimizni qadrlash, ularga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatish barchamizning burchimizdir.